Hammaga assalomu alaykum, aziz aka ukalar, opa singillar, kanalimizga xush kelibsizlar. Agar kanalimizga yangi bo'lsalaringiz, bittadan layk bosib, obuna bo'lishlaringizni so'rab qolamiz, aziz aka ukalar. Bu videoni nima uchun ko'rsataman degan aka ukalarimizga mana beton ishlari bor, ya'ni monolit ishlari bor. Agar kimgaki shunday monolit kerak bo'lsa, fundament kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib yurasizlar, aziz aka ukalarimiz. Beton hozir obyektimizni tugatib, mana ko'ryapsizlar, полный опалубка lar ochildi. Mana ko'ryapsizlar o'zlaringiz. Obyektimiz Bishkent 1, ya'ni Muratepada bo'ladi. Mana ko'rlaringiz. Betonlar четко, mana качество ga, угол larga полный qarangizlar, aziz aka ukalar. Sizlarga nomerni aytib o'tib ketaman. Megafon nomer, o'sha telefon nomerni o'zi ham ishlaydi. Ya'ni Rossiyadan aka ukalarimiz mabodo telefon qilmoqchi bo'lsa, shu nomerga WhatsApp ham bo'ladi, xudo xohlasa. Telefon nomerimiz 00 388 71 21 nomerga WhatsApp ochilgan. Bemalol сохранить qilib, bemalol telefon qilasiz, aziz aka ukalarimiz. Ya'ni usta ishlataman desangiz, опалубка xizmatlari o'zimizda komplekt полный bor. Опалубка larni ham narxini xudo xohlasa sizlarga kelishtirib, bafurja gaplashib, maslahat qilamiz. Betonlarni metrini ham aytamiz, bafurja gaplashib telefon qilasiz, aziz aka ukalar. Keyingi videoga ko'rishguncha xayr, omon bo'lingizlar. Faqat поддержка da bo'lingizlar. Videolarimizga bittadan layk bosib, ya'ni yangi kirib kelgan aka ukalarimizga tavsiya qilib qolaman, shu kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Kelgusi videoda ko'rguncha omon bo'lingizlar.